Assalomu alaykum, aziz xaridorlar. Inshoot savdo markazimiz Log'on bazasidagi taxta mahsulotlari narxlari bilan tanishib chiqamiz. Aziz xaridorlar, mana stropillarimiz 4 metrliklarimiz, xo'p, 40 ming so'mdan boshlanib 180 ming so'mgacha bo'ladi. Narxi razmeriga qarab o'zgaraveradi. 4 2 ga 15, 5 ga 20 bag'i, mana 5 ga 15 razmerlar o'zgaraveradi. Xo'p, bag'da reykalarimiz aka, reykalarimiz 3 ming so'mdan boshlanib 5 ming so'mgacha reykalarimiz bor. Har xil turda 2 ga 5, 2 1 ga 3 6, 2 ga 4, 2 1 ga 4 6 har xil razmerlarimizdan bor. Shifon taxtalarimiz bor. Shifon taxtalarimiz, xo'p, 30 ming so'mdan boshlanadi, 70 ming so'mgacha chiqadi razmerga qarab. Eng zo'r razmer высший sortlarimiz, pol taxtalarimiz shular bo'ladi. Chiroyli. Tishi tishiga зазор siz tushadi. Chiroyli taxtalar bular. 3 metrligi bor, 4 metrligi bor. Pol taxtalarimizni, xo'p. Bag'i reykalarimiz shifer reyka, потолок reyka. Shifer reykalarimiz 6,5 ming so'mdan boshlanib 10 ming so'mgacha razmerga qarab o'zgaraveradi. Shifer 6 metrli shifer reykalarimiz. 4 metrliklari ham bor. Chiroyli narxlarda. Mana shifon taxtalarimiz. Xo'p, bag'da ham shifon taxtalarimiz 2 3 ga 13,5, 2 3 ga 10, 2 ga 11 chiroyli narxlarda qilib beramiz. Shifonlarimiz, qaytarib o'taman, 30 ming so'mdan boshlanib 70 ming so'mgacha narx. Bularimiz oddiy pol taxtalarimiz. Bularimiz 28 ming so'mdan boshlanib 70 ming so'mgacha bo'ladi. Bularda ham kelib ko'rishlaringiz mumkin. 6 metrli straplarimiz 80 ming so'mdan boshlanib 250 ming so'mgacha bor. Har xil narxda, har xil razmerda. Xo'p, 6 metrli pol taxtalarimiz ham bor. 50 ming so'mdan boshlanib 80 ming so'mgacha. Bruslarimiz 9 ga 19, 14 ga 14, 9 6 ga 9 6, bularimiz 225 ming so'mdan boshlanib 520 ming so'mgacha bor har xil razmerda. Bag'i hammasi mana olaverasiz 6 metrli strapillarimiz. 6 metrli straplarimiz, yana qaytarib o'taman, 80 ming so'mdan boshlanib 250 ming so'mgacha bor. Har xil razmerda, har xil turda. 3 metrli to'sinlarimizdan boshlab 6 metrli to'sinlarimizgacha bor. Razmer baquvvat, o'rtacha, har xilidan bor. Xo'p, 3 metrli to'sinlarimiz 70 ming so'mdan boshlanadi, 6 metrligimizgacha 230 ming so'mgacha bor. Har xil razmerda baquvvat to'sinlarimiz bor. Xo'p, yana teri mahsulotlarimizda murlatlarimiz, bruslarimiz bor. Xo'p, murlatlarimiz 2,5 metrdan 4 metrgacha, bruslarimiz 2 metrdan 4,5 metrgacha bruslarimiz bor. Bularning narxlariga keladigan bo'lsak, 45 ming so'mdan 125 ming so'mgacha teri mahsulotlarimiz bor. Bizda Quvasoy shiferlarimiz ham bor. Quvasoy chek 5 yil garantiyalik 44 ming so'mdan chiroyli narxlarda xizmat bo'lsa kelaverasizlar. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Eslatib o'tamiz, hurmatli mijozlar, haftaning har juma kuni Inshoot qurilish mollari do'konimizning har bir filialida 1 milliondan ortiq mahsulot xarid qilgan mijozlarimiz uchun 20 kilometrgacha bo'lgan masofada доставка miz bepul.